Salom. Bu meni har ko'rganimda ko'zimga yosh olishga va inson ekanligim uchun shukrona aytishga chorlaydigan film. Sizga ham yoqadi degan umiddaman. Insoniyat hayotida turli fojialar yuz berib turadi. Og'ir kasallik yoki o'z farzandining o'limi. Bular bardosh berish juda qiyin bo'lgan sinovlardir. Ammo balki bunday vaziyatlar uchun ham yechim bordir. Chunki kelajak texnologiyalari shiddat bilan rivojlanmoqda. Yer yuzining kelajagi achinarli bo'ldi. Iqlim o'zgarishi New York, Amsterdam, Venetsiya kabi qirg'oq bo'yidagi shaharlarning suv ostida qolishiga va vayron bo'lishiga olib keldi. Ommaviy migratsiya va dahshatli ocharchilik boshlandi. Rivojlangan davlatlar tug'ilishni cheklash hamda oziq-ovqat va energiya talab qilmaydigan robotlardan foydalanish orqali o'z farovonligini saqlab qoldi. Professor Alan Hobby odamlar bilan to'la auditoriyada sun'iy intellekt haqida ma'ruza o'qimoqda. U tashqi ko'rinishidan odamlardan mutlaqo farq qilmaydigan robot qizning og'riq refleksini namoyish etadi. Bu his-tuyg'ular va fikrlarni taqlid qila oladigan yangi avlod robotlari. Nima his qilding degan savolga siz qo'limga pichoq sanchdingiz deb javob beradi robot. Ammo ular haqiqatda his qilishni bilmaydi. Professor yanada uzoqroqqa borib, sevishni biladigan robot yaratmoqchi. Sevgi turlicha bo'lgani sababli u asos sifatida bolaning ota-onaga bo'lgan sevgisini oladi. Uning so'zlariga ko'ra, bu sevgi so'zsiz va hech qachon tugamaydi. Kasal bo'lmaydigan va qarimaydigan ideal robot bola farzandsiz oilalar uchun juda kerakli bo'ladi. Robotlarning o'zi uchun esa his-tuyg'ular, intuitsiya va hatto tushlar dunyosi ochiladi. Auditoriyadagi qiz axloqiy masalani o'rtaga tashlaydi. Bunday sun'iy bolaning ota-onasi qanday mas'uliyatni o'z zimmasiga oladi? Axir jamiyatda robotlarga nisbatan nafrat va shafqatsiz munosabat kuchayib bormoqda-ku. Bu savol professorni o'ylantirib qo'yadi. Lekin u javob qaytaradi. Biz bu robotni odamlarni sevishi uchun yaratamiz. Shu vaqtda Genri va Monika o'g'illari Martin yotgan klinikaga borishadi. Martin davosiz kasallikka chalingan va kriokamerada uyqu holatida saqlanmoqda. Monika unga kitob o'qib beradi. Shifokor esa parishon xotir Genriga o'g'lining emas, balki 5 yildan beri depressiyadan chiqa olmayotgan xotinining holati haqida qayg'urishni maslahat beradi. Ular professor Hobby yordamchilari bilan robot bola uchun ideal oila qidirayotganini va shu oilaning aynan mos kelishini hali bilishmaydi. Men hech qachon ko'nikmayman. U bizni bolamiz emas, deydi ayol. Monika shok holatida. Uning qayg'usi robot olishga rozi bo'lgan Genriga nisbatan g'azabga aylanadi. Biroq u shunchaki voz kecha olmaydi va urinib ko'rishga qaror qiladi. Genri tushuntiradiki, ular maxsus kodni faollashtirmagunlaricha bola ularni ota-onasi deb hisoblamaydi. Ammo kodni ishlatganidan keyin ortga yo'l yo'q. Agar robot bola bilan yashash ularga yoqmasa, uning his-tuyg'ularini o'chirib bo'lmaydi va kompaniya uni shunchaki yo'q qiladi. Monika shartnomani imzolaydi. David tashqi ko'rinishidan oddiy bolakayga o'xshasa-da, o'zini insondek tutmaydi. U jim turgancha charchoq va tanaffussiz Monikani va uning kundalik ishlarini kuzatib, ayolni qo'rqitib yuboradi. Sekin-asta u kattalarning harakatlariga taqlid qila boshlaydi. Berkin machoq o'ynashni o'rganadi va hatto kuladi. Monika sevgi protokolini faollashtirishga qaror qiladi va David unda o'z onasini ko'ra boshlaydi. U ayolga qahva damlaydi, so'ralgan hamma narsani bajaradi va hatto ijod qiladi. Yaxshiroq hid taratish uchun ustidan onasining bir shisha sevimli atirini qo'yib yuboradi. Bir kuni David xavotirga tushib, onasining qachondir o'lish haqida so'raganida, Monika unga o'z o'g'liga tegishli bo'lgan eski avlod roboti, ayiqcha Teddyni sovg'a qiladi. Ko'rinishidan Monika hayotining mazmunini qayta topgandek va bundan xursand edi. Lekin kutilmaganda tasodif yuz beradi. Martinning kasalligiga nihoyat davo topiladi. O'g'il uyiga qaytadi va u yerda o'zining kichik elektr ukasini ko'radi. Bolalar o'rtasida raqobat va hasad kuchayadi. Ular ayiqcha Teddy birinchi bo'lib kimning oldiga borishi va kimning bo'yi balandroqligi bo'yicha bellashadilar. Ammo bu muammoni hal qilmaydi. Shunga qaramay, ular ko'p jihatdan til topishadi. David Martinga o'zining ilk xotirasi Dumitousga o'xshash qush haqida gapirib beradi. Martin esa uxlashdan oldin ularga Pinokio haqidagi kitobni o'qib berishni so'rab, bu kitob Davidga albatta yoqishini qo'shimcha qiladi. Haqiqatan ham robot bolakay kitobdagi bir epizoddan qattiq ta'sirlanadi. Ertakdagi pari mo'jiza ko'rsatib, yog'och odamcha Pinokioni haqiqiy, tirik bolaga aylantirgani uni hayratga soladi. Ammo kunlarning birida aka-ukalar kim ko'p ovqat yeyish bo'yicha musobaqalashishadi. David, bas qil, deyishadi hamma. Ammo ovqat yeyishi mumkin bo'lmagan robot operatsiya stoliga tushib qoladi. Monika u uchun xuddi o'z o'g'lidek qayg'uradi. Uning haqiqiy o'g'li esa bularning barchasiga ko'zlarida nafrat bilan qarab turadi. Martin Davidga onasi
uni ko'proq yaxshi ko'rishi uchun nima qilish kerakligini o'rgatishga va'da beradi. Buning uchun robot bir ishni bajarishi kerak. Monika uxlayotganida uning bir tutam sochidan kesib olishi lozim. Albatta, ota-ona eng noqulay vaqtda uyg'onib ketishadi va Monika deyarli ko'zdan ayrilishiga bir baxiya qoladi. G'azabga mingan Genri Davidni parchalab tashlashiga oz qoladi. Shundan so'ng u shuni ta'kidlaydiki, sevishni biladigan mavjudot nafratlanishni ham biladi. Martinning navbatdagi tug'ilgan kunida uning mehmonlari robotni tekshirib ko'rishadi va uning himoya refleksini ishga tushirib yuborishadi. David dahshat ichida akasining ortiga yashirinadi va u bilan birga orqaga tislanadi. David Martinni hovuz tubiga tortib ketadi, lekin kattalar ularni qutqarib qolishadi. Robot hovuz tubida yotgancha qoladi. Martinni esa o'ziga keltirishga muvaffaq bo'lishadi. Bu oila boshlig'i uchun oxirgi tomchi bo'ladi. Uning o'g'li yana o'lim yoqasidan qaytdi. Bu safar robot tufayli. Biroq Monika Davidni utilizatsiyaga yuborishga o'zida kuch topa olmaydi va qiyin qaror qabul qiladi. Uni o'yinchoq ayiqcha bilan birga o'rmonda qoldirib ketadi. Ko'z yoshlari bilan u haqiqatni aytadi, pul beradi va odamlarga yaqinlashmaslikni, qochib yurgan boshqa robotlar orasida yashirinishni tayinlaydi. Keyingi sahnada bizga notanish bo'lgan, mukammal parvarishlangan erkakni ko'ramiz. Bu Jigo Jo. U ayollar uchun maxsus yaratilgan robot. Navbatdagi mijozni oldidan chiqqach, u yangi buyurtma tomon yo'l oladi. Biroq mijoz ayol o'lik bo'lib chiqadi. Ayolni o'z eri o'ldirib, jinoyat joyidan qochib ketib, aybni robot Joga ag'daradi. Jo qochishga tushadi va o'z tanasidagi kuzatuv mexanizmlarini yo'q qila boshlaydi. Bu vaqtda David va Teddy qorong'u o'rmon bo'ylab ketib borishmoqda. Bolakay uyiga, onasining oldiga qaytish umidini yo'qotmaydi. Ular xizmat muddatini o'tagan robotlarni chiqindixonaga to'kayotgan yuk mashinasiga duch kelishadi. Ehtiyot qismlarga muhtoj bo'lgan qochqin robotlar darhol u yerga yugurib kelishadi. Shu yerda Jo ham paydo bo'ladi va ko'p o'tmay oy shaklidagi ulkan dirijabldan qochishga majbur bo'ladi. Uni robotlarni qidirib topib tutib oladigan odamlar boshqaradi. Ular baland ovozli karnaylar orqali temir tersaklarga qarshi shiorlar aytishadi. Yerda ularni mototsikldagi ovchi baykerlar kutib oladi. Odamlar boshlig'ining buyrug'i bilan ular Joni ham, Davidni ham va boshqalarni ham tutib olishadi. Teddy tuzoqdan tashqarida qolib ketadi va do'stlar ajralishadi. Robot enaga Davidni ovutib turganda, Teddy o'z oyoqlari bilan dirijabl ortidan ergashadi. Odamlar ularni robot yarmarkasiga olib kelishadi. Bu yerda rock konsert, piva va chipslar bilan birga robotlarni metalolomga aylantirish tomoshasi olomonning ko'ngil xushligi uchun birlashtirilgan. Asirlarni yonayotgan halqalar ichidan o'tkazishadi. David boshqalardan shunchalik farq qiladiki, uni bir qizcha va yarmarkaning boshqa ishchilari payqab qolishadi. Ular bolani boshqa maqsadlar uchun olib qolishni o'ylashadi. Biroq odamlar boshlig'i korporatsiyalarning vijdonsizligi haqida nutq so'zlash uchun Davidni Jo bilan birga arenaga olib chiqadi. Korporatsiyalar odamlarning tuyg'ulari bilan o'ynashib, ulardan mutlaqo farq qilmaydigan robotlar yaratayotganini aytadi. Ammo og'riq va qo'rquvdan qichqirayotgan Davidni ko'rib, shu paytgacha aqldan ozgan olomon baribir unga rahm qila boshlaydi. Ular isyon ko'tarib, bolani qo'yib yuborishni talab qilishadi. Arenaga turli buyumlarni uloqtirib, to'siqlarni buzib o'tishadi. Kelib chiqqan tartibsizlik tufayli Jo, Teddy va David qochishga muvaffaq bo'lishadi. Biz professor Hobbi stolini ko'ramiz. Unda Davidning fotosuratlari turibdi. Yordamchilari unga robot bolani yarmarkada topishganini xabar qilishadi va bu uni juda xursand qiladi. David sehrgar pariyni unga inson bo'lishga yordam beradigan ayolni qidirayotganini aytadi. Jo Davidni o'zi bilan birga Qizil shaharga taklif qiladi. U yerda ayollar osmondagi yulduzlardan ham ko'p. Boz ustiga o'sha shaharda Dr. No yashaydi. Joning ta'kidlashicha, u hamma narsani biladi. U o'z hayotini qutqargani uchun Davidga yaxshilik bilan javob qaytarmoqchi. Ular yo'lovchi mashinaga chiqib, gunohkorona lazzatlar shahriga borib qolishadi. Jo va David kelajakning o'ziga xos Las Vegasi bo'ylab yo'l olib, Dr. No'ning huzuriga borishadi. Unga beriladigan savollar tekin emas. Shuning uchun David bor yo'g'ini beradi. Robotlar 7 savol bilan cheklanishga muvaffaq bo'lishadi va doktor ularga bashoratga o'xshash narsani, sehrgar pariyni qayerdan qidirish kerakligi haqidagi topishmoq matni beradi. Bu juftlik dunyoning chekkasiga Manhattanga borish kerak. Jo bu robotlarni aldab chaqirib, yo'q qilish uchun odamlar tomonidan qo'yilgan tuzoq ekanligidan shubhalanadi. Odamlar robotlarni yomon ko'rishadi, lekin ma'lum bir vaqtda odamlar qirilib ketadi. Robotlar esa yashashda davom etadi. Jo
bolakayga o'zi bilan qolishni taklif qiladi, ammo David odamlarni dushman deb bilmaydi. Uni onasiga bo'lgan sevgisi boshqarmoqda. Faqatgina chiqishda ularni politsiya vertolyoti kutmoqda va Joni olib ketishadi. David va Teddy vaziyatdan foydalanib, bo'sh turgan ikkinchi vertolyotga chiqib olishadi va Joni ham ilib olib Manhattanga uchib ketishadi. Nyu-York suv ostida va vayron bo'lgan, ammo qahramonlar baribir bashoratdagi o'sha aniq joyni, sherlar yig'layotgan makonni, ya'ni ulkan haykallar va favvoralarni topishadi. Binoga kirganlarida eshikda bashorat yozilganini ko'rishadi. Shu yerda robotlar odamga aylantiriladi. Eshik ortida esa David o'zining nusxasini uchratadi. Ma'lum bo'lishicha, u yagona emas, istisno ham emas va noyob ham emas. Rashk va qo'rquv iskanjasida David nusxasining boshini uzib tashlaydi va atrofdagi hamma narsani yakson qilishda davom etadi. Shu payt professor Hobbi paydo bo'ladi va Davidni kuzatib borishganini, unga ishoralar berib turishganini tushuntiradi. Ha, bu shunchaki tajriba edi. Ammo David Pinokio va Pari haqidagi ertakdan ilhomlanib, shu paytgacha hech bir robot qilmagan ishni qildi. U orzu qildi, sevdi va his qildi. Professor haqiqatni ochadi. David aslida haqiqiy bola, ya'ni uning o'g'li edi. Robot bunchalik ko'p ziddiyatlar va tuyg'ularga dosh bera olmaydi. Uning miyasi haddan tashqari yuklanishdan to'xtab qoladi. David uning ortidan boradi va laboratoriyada ilgaklarda osilib turgan yuzlab robotlarni ko'radi. Ularning har biri uning yuziga ega. Qush haqidagi ilk xotirasi laboratoriya derazasi ortidagi haykal bilan bog'liq bo'lib chiqadi. Robotlarning ochilmagan qutilari, ularning pollari va sevgi haqidagi marketing shiorlari Davidning orzularini butunlay chilparchin qiladi. Yashashdan ma'no qolmagach, u ulkan balandlikdan o'zini suvga otadi. Shafqatsiz tajriba yakunlandi. Bolakay okean tubiga cho'kadi, ammo u yerda unga yana umid baxsh etuvchi narsani topadi. To'satdan Jo uni suvdan tortib oladi. Biroq qirg'oqda ularni robot ovchilari poylab turishgan edi. Jo undan o'tinib so'raydi. Qachonki haqiqiy insonga aylansang, qizlarga men haqimda gapirib ber. Men borman, men bo'lganman, deb baqiradi robot erkak. Bechora robot politsiya vertolyotidagi magnitlar tomonidan tortib olinadi. Xayr aziz do'stim, David Teddy bilan birga yana suv ostiga tushadi, ammo bu safar suv osti kemasi bo'la oladigan qurilmada. Suv ostida Pinokio ertagidagi park bor ekan. Nihoyat, u sehrgar Pari haykali qarshisida paydo bo'ladi. Keyin uning ustiga charxpalak qulab tushadi va Teddy bilan David tuzoqda qolishadi. Ammo asosiysi, u Pari haykali qarshisida edi. Iltimos, meni haqiqiy bola qilib qo'y, deydi robot bola. David so'zsiz jilmayib turgan haykalga tinmasdan takrorlaydi. Iltimos, Parijon, meni tirik bolaga aylantir. Hatto chiroqlar o'chib, haykal ko'rinmay qolganda ham David toki o'zining zaryadi o'chib qolguniga qadar bu jumlani qayta va qayta aytaveradi. Oradan 2000 yil o'tadi. G'alati mavjudotlar kemasi qor bilan qoplangan Manhattan uzra uchib o'tadi. Ular Davidni topishadi va u teginishdan uyg'onadi. Hali ham mo'jizaga bo'lgan ishonchi yo'qolmagan bola sehrgar Pari tomon boradi. David haykalga tegishi bilan haykal parchalanib ketadi. Bu uning uchun dahshat edi. Mavjudotlar ular uchun eng qadrli va kamyob bo'lgan narsani, Davidning tirik odamlar haqidagi xotiralarini skaner qilishadi va uning oilasi haqidagi xotiralarni bir-birlariga uzatishadi. Yer yuzida endi faqat mana shu evolyutsiya qilgan robotlar yashaydi. Odamlar esa qirilib ketgan. David Swintonlar uyining nusxasida uyg'onadi. Haqiqiy uydan farqi faqat yorug'likning xiraligida. Bolakay onasini qidiradi va tez orada uning ovozini eshitadi. Ovoz Pariniki bo'lib chiqadi, lekin u endi haykal emas, gologramma. U nihoyat Davidning o'tinchiga javob beradi. Uni haqiqiy bolaga aylantira olmasligini aytadi. Gologramma orqali robotlar bildirishadiki, endi David butun dunyoda yagona nusxa va uning onasi endi yo'q, chunki oradan 2000 yil o'tgan. U yolg'izlanib qolmasligi uchun ular yig'ilgan ma'lumotlar asosida boshqa odamlarni qayta tiklashlari mumkin. Ammo onasi Monikani afsuski qaytarib bo'lmaydi. Bir tutam sochni kesib olganing esingdami? Deydi ayiq o'yinchoq. Shunda ma'lum bo'ladiki, har doim yonida bo'lgan Teddy onasining o'sha bir tutam sochlarini saqlab qo'ygan ekan. Afsuski, robotlar tushuntirganidek, ma'lumotlardan tiklangan odamlar faqat bir kun yashaydilar va bu jarayonni qayta takrorlab bo'lmaydi. Ammo David onasining o'zgacha bo'lishiga va ko'proq yashashiga ishonishni xohlaydi va ularni onasini yaratishga ko'ndiradi. Robotlar insonlarning hayotga ma'no berish qobiliyatiga va David buni ulardan qanday o'zlashtirganiga qoyil qolishadi. Bu aynan robotlar odamlarni tiklashga urinib qidirayotgan narsa edi.
Tong otadi va robot Devidni onasini kutib olishga taklif qiladi. Kofe tayyorlab beraymi? Xuddi siz yoqtirganingizdek qilib beraman, deydi robot bola. Ha, men qahva xohlayman, deydi onasi jilmayib. Keyingi kun o'zini nihoyat haqiqiy insondek his qilgan bolakay uchun ideal kunga aylanadi va hech narsa unga shunchaki robot ekanligini eslatmaydi. Monika o'tmish haqida savollar bermaydi, shunchaki har bir lahzadan zavqlanadi. Ular o'ynashadi va tortdagi shamlarni o'chirib, Devidning tug'ilgan kunini nishonlashadi. Uning hayotidagi eng yaxshi kun onasining "Seni yaxshi ko'raman, Devid. Har doim yaxshi ko'rganman" degan so'zlari bilan yakunlanadi. Shundan so'ng ayol uxlab qoladi va boshqa uyg'onmaydi. Shunda nihoyat onasining sevgisiga sazovor bo'lgan Devid, Teddy ularning uyqusini qo'riqlab turganda, onasi bilan birga xotirjam uyquga ketadi. Filmning nomini har doimgidek rolik tavsifidan topishingiz mumkin. Xayr do'stlar.